Assalomu alaykum, futbol ixlosmandlari, e'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real Futbol Kanada. Ayni paytda mana shu rolikimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Real Madrid so'nggi 9 ta uchrashuvdan 8-tasida g'alaba qozondi. Real Madrid La Liga'da qatorasiga 3-ta o'yinda g'alaba qozondi. Carlo Ancelotti shogirdlari kecha 9-chi turda Asasunani mag'lub etishdi. Bungacha ular Las Palmas va Gironani mag'lub etishgandi. Umuman olganda madridliklar joriy Ispaniya chempionatidagi 9 ta uchrashuvdan 8-tasida g'alaba qozongan. Yagona mag'lubiyat 24 sentyabr kuni Atletico'ga qarshi bahsda sodir bo'lgan. Keyingi uchrashuvda Real 21 oktyabr kuni Sevillaga qarshi maydonga tushadi. Bellingham Ronaldoni ortda qoldirdi. Jude Bellingham La Ligada Cristiano Ronaldoning rekordini ortda qoldirdi. Madridning Real klubi yarim himoyasi 9-chi turda Asasuna bilan o'yinning 9-chi daqiqasida hisobni ochgan bo'lsa, 54-chi daqiqada dubl qayd etdi. Bu uning Ispaniya chempionatidagi 7-chi va 8-chi gollari bo'ldi. Cristiano Ronaldo 2009 yilning shu davrida madridliklar safida 7-ta gol urgan edi. Shu bilan birga barcha turnirlarda Real uchun dastlabki 10 o'yinda Bellingham samarali harakatlari bo'yicha Portugaliyalikdan oldinda. Yarim himoyachi hisobida 10-ta gol va 3-ta golli uzatma bor. Ronaldo esa 10-ta gol va 1-ta golli uzatma bor edi. Kanalimizning doimiy homiysi sizga eng katta koeffitsentlarni taklif qiladi. Kiring ro'yxatdan o'ting, Real Food kodi orqali katta bonusga ega bo'ling va o'z omadingizni sinab ko'ring. Omad silkasi esa doimgidek kommentariyada. Ancelotti Bellinghamga ega bo'lganimizdan men ham muxlislar ham baxtiyor. Real Madrid bosh murabbiy Carlo Ancelotti Asasunaga qarshi o'yinda Jude Bellinghamning o'yinini yuqori baholadi. Angliyalik karam himoyachi dubl qayd etdi va Los Blancos 4-0 hisobida g'alaba qozondi. Real Madrid muxlislari Bellinghamga ega bo'lishdan juda baxtiyorlar. Murabbiy sifatida men ham juda xursandman. U bilan barchamiz juda xursandmiz. Belgilangan pozitsiyaga ega bo'lgan o'yinchini o'rganish oson, lekin juda harakatchan. Uning jismoniy fazilatlari unga ko'p yordam beradi. Bellingham barchamizga uning atigi 20 yoshda ekanligini unutkizib yubordi. U juda yetuk va tez o'rganadi. Hozir u lahzadan zavqlanmoqda deya Ancelottining so'zlaridan iqtibos keltiradi Madrid Zona. Manba: Jahon chempionati 2034 Saudiyada o'tadi. FIFA bundan milliard dollar ishlab oladi. 2034 yilgi Jahon chempionatini o'tkazish ehtimoli eng yuqori bo'lgan joy Saudiya Arabistonidir. Daily Mail nashri rahbariyatga yaqin manbalarga tayanib, aslida FIFA allaqachon yaqin sharq davlati foydasiga tanlov qilganini yozmoqda. 2034 yilgi Jahon chempionatini Saudiya Arabistonida o'tkazish nafaqat ehtimol, balki amalda hal qilingan masala. Pul yana gapirdi, bu voqea FIFA'ga milliardlab daromad keltiradi, deydi vaziyatdan xabardor odamlar. Qayd etilishicha, bu holat turnir uchun kurashayotgan Avstraliya vakillarini ham asabiylashtirmoqda. Saudiya Arabistoni Osiyoda 47 ovozni ko'pchiligini, Afrikada esa elektor ovozning barchasini qo'lga kiritishi kutilmoqda. MLS Messi zaxiradan tushgan o'yinda Inter Miami mag'lubiyatga uchradi va play-offga chiqish imkoniyatidan mahrum bo'ldi. Inter Miami MLS muntazam chempionatining navbatdagi turida o'z maydonida Cincinnati'ni qabul qilib, kichik hisobda imkoniyatni boy berdi. Lionel Messi bahsning 55 daqiqasida maydonga tushdi. Mehmonlar esa 78 daqiqada gol urib, g'alabani ilib ketishdi. Inter Miami hisobida muntazam chempionat doirasida yana 2 ta o'yin qoldi. Jamoa Sharqiy konferensiyada 33 ochko bilan 14-chi o'rinni egallab turibdi. Shu bois jamoa play-offga yo'llanma beruvchi o'yinlarni egallash imkoniyatidan mahrum bo'ldi. Sancho yanvarda A Seriyaga ketib qolishi mumkin. Manchester United winger Jadon Sancho Juventusning nishoniga aylandi. 23 yoshli futbolchi hamon jazo muddatini o'tamoqda. U jamoa bosh murabbiyi Erik ten Hag bilan mojaro tufayli jamoadan chetlatilgan. Angliyalik futbolchining kelajakda qizil libuslar safida o'ynashi yoki o'ynamasligi hozircha ma'lum emas. The Sun xabariga ko'ra, Juventus Sancho uchun da'vogarlar ro'yxatiga qo'shildi.
Turin klubi futbolchini yanvarda ijaraga olmoqchi. Ammo Manchester United Jadonning maoshining yarmini to'lashda davom etishiga umid qilmoqda. Shartnomada sotib olish imkoniyati ham bo'lishi mumkin. Transfer Market portal ma'lumotiga ko'ra, Sanchoning narxi 45 million yevroni tashkil qiladi. Enrike Dembele o'zini ko'rsatishiga ishonadi. PSG bosh murabbiy Luis Enrike qanot hujumchisi Usmon Dembelening o'yini haqida fikr bildirdi. Dembele hamma narsada juda yaxshi. Men uning o'yinidan juda mamnunman. Vaqt o'tishi bilan uning statistikasi yaxshilanadi. Futbolchilarga bosim o'tkazish ma'nosiz ishdir. To'rtta hujumchi bilan g'alaba qozonganingizda eng zo'rlarini aytish qiyin deydi Enrike. Chelsea, narsalaringni yig'ishtir, ketasan. Chelsea mutasaddilari klub akademiyasida tarbiyalangan Trevo Shalobaga jamoadan o'zi istagan joyga ketishi mumkinligini aytgan haqida ma'lumotlar tarqalmoqda. 24 yoshli futbolchi klubni qishki transferlar vaqtida tark etishi kutilyapti. Trevoning o'zi jamoada qolmoqchi. U hali ham bosh murabbiy Mauricio Pochettinoning ishonchini qozonishga umid qilyapti. Argentinalik mutaxassis esa bu himoyachining xizmatiga ehtiyoj sezayotgani yo'q va bu mavsum Chalobaga biror marta ham imkon bermadi. Trevoning transferi 18 million yevroga baholanmoqda. Unga Angliya va Yevropaning boshqa mamlakatlari klublaridan taklif bo'lishi kutilyapti. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video qiziqqan bo'lsa like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.